Qadirdonlar, Toshkent City'ga yetib kelganmiz. Biznesmen okela videoni oxirgacha ko'rib turinglar. Hozirdan videoga dirs-dirs qilib like bosib qo'yaverasizlar. Orqamizda da Garden turar joy majmuasi. Mana shu turar joy majmuani ko'rasizlar. Birinchi qavatida hammasi noturar do'konlar. Bu yerda ishlab turgan hozir kafelar ham bor va mana mana bu yonimizdan ko'rsatdinglar, avtomobilli saloni ham joylashgan. Bizda 74+74 kvadrat metr kottalikda orqamizdagi joy arendaga beriladi. Hozir sizlar bilan birgalikda ko'ramiz, kelinglar. Hop. Mana bu interyer ichki holatini ko'rishingiz mumkin. Endi buni olgan odam o'zini biznesiga moslab turib remont qo'yaveradi. Keyin qaranglar, xuddi shunaqa kattalikda 74+74 dedim. Yer to'lamizi ham bor. Bu yerdan ham foydalansangiz bo'ladi. Yer to'lamizani patolok balandligi 5.5-6 metrga yaqin baland qilingan. Bu yerdan aylanma zina qilib ham bu yerga tushadigan sharoit qo'ysa bo'ladi. Keyin yana bir qiziq ma'lumot eshitdim. Mana shu gardendagi, yana boshqa do'konlardagi noturarlarni hammasida ham shaxta qoldirilmagan ekan-da. Ba'zi birlarda bor, ba'zi birlarda yo'q. Aynan bunda ventilyatsion havo aylanish uchun shaxta qoldirilgan. Agar sizlar bu joyni restoran, kafe, bar qilaman desanglar ham bu narsa ancha sizlarga qulay keladi. Xo'p, endi narxi nech pul ekan deyapsizlarmi? Shu hammasini 3000 dollarga bir oyiga so'rashyapti. Yana balki kelishiladigan joylar bo'lar. Pastda joyi egalariga murojaat qilasizlar, lekin zo'rlakatsida joylashgan.